Kuchoq olyapti deb bitta o'tirishim bilan. Uzuni motorimi. Uzuni motori Porsche bilan kollaboratsiya qilingan. Drag poygalariga mo'ljallanganda otdilar. 15 litr benzin ketadi. 15 litr benzin 400 metrda tugaydimi? Audi RS 2 Quattro bor yo'g'i 100 ta dona chiqqan mashina. Motori ko'ryapsizlarmi? 1000 ot kuchi. Porsche yozug'i nima yozilgan? Bu yerda kollaboratsiya bo'lgan. Men motorga unaqa zo'r tushunmayman, lekin tushunadigan odam yonimda turibdi, o'zlari tushuntirib beradilar. Otir akamiz, xohlasa. Buni yig'ishga qancha vaqt ketdi i kimlar yig'di? Bu bizani ikinci proyektimiz. Audi RS 2 maksimalkasi shu 1000 ot kuchigacha rashid qilingan. 40 tali turbina turibdi bunda. Bunu yıkan insan Kazakistanlı şey Hahal deydi, uzun ustası var. Midweight nastroy yapıyor. Hazır ki kunda bunu polnüsü teknikalarını kıladıyor. İnsan bu Farhat Ege, ustazımız. Farhat Ege. Farhat Ege. Farhat Ege polnüsü karab, korup durup dile. O maşını 91 yıl. 91 yıl. Dünya boyunca 100 tane. İki tane hazır ne kadar? Birincisi Germanya'da, ikincisi bana Uzbekistan'da. Ha, ya'ni yuradigani. Yuradigani, iminni hamma tomon ishlaydigani. Ha, tuning qilingan. Tuning qilingani, motor sistemasi. Bu hozir motori alishganmi yoki o'zini motorimi? O'zini motori, Porsche bilan kollaboratsiya qilingan. Hadoy sistemasida, kuzovlarida, farasida, tumakalardan e'tibor berishingiz mumkin. Audi bilan birga ishlangan proyekt bu. Tushunarli. Demak, yaqinda chempionlikni oladigan umiddamiz, xudo xolasa. Shuni plan qilib turibmiz, lekin undan tashqari proyektlarimiz ham juda ham ko'p. Bu qanaqa poygaga chiqadi? Bu ham dragga, ham shaharga yurishga moslashtirilgan. Ikkita kompyuteri bor buni. Shaharda mo'ljallashtirilgan kompyuteri ham bor, i drag uchun основной yuradigan kompyuteri ham bor. Ha, tushunaman. O'sha 108 benzinda shaharda yuramiz. 116 benzinda уже dragga moslashtiriladi. 108 benzin tushunasizlarmi? Slick bu diskga zakazga yasaladi, любой mashinaga partiyning mashinalariga asosan diski ishlab chiqarib beradi. Diskani og'irligi 7-8 kilo atrofida bo'ladi. Drag poygalariga mo'ljallanganda otdilar. 15 litr benzin ketadi. 15 litr benzin 400 metrda tugaydimi? 15 litr benzin endi bu prashivkasiga qarab. Kecha misol nastroygaga chiqdik, уже 70 km yurib qo'yib, 60 litr benzinni ishlatib qo'yganmiz. Kecha endi kilometrga 1,5 litr to'g'ri keladimi, 1 litr 200 grammi shu. Gap yo'q lekin. Benzin asosli? Hammasi spets benzin asosli, sportivniy. Bularni o'zi kompaniyasi nimani AM kompaniya bo'ladi. 011 da bittasi ishlardi, bittasi drag to'lanardi. Xuddi shunaqa. Bunda ham shunaqa? Xuddi shunaqa. Ikkita shaharda, ikkita dragda. Ha, tushunarli. Sistemasi ham xuddi shunaqa, dvoynoy sistema qilingan. Mana bu massiv включатель va o'chiradigan obshis sistemasi. Gap yo'q. Orqa taraf bagajni ochirishlari yaxshi. O'zi bagajni bor-ku, orqa laboy bilan ochiladigan mashina chiroyli ko'rinadi. Tak, salonni ko'ramiz. Salonda Recaro sidenalar qo'yilgan. Sidenani oldin bitta ko'rsataylik. Recaro sidenalar qo'yilgan. Ya'ni sportivni deb bitta o'tirishim bilan сразу quchoq olyapti. Tak, qizil ko'rasizlar, qizil qora kombinatsiya qilib, Alcantara koja aralashtirib tikilgan. Skors необычный. Rul o'ziniki. Uchrashga qulay hamda joylarni ko'rasizlar, qo'l tushyapti. Salonning holati zo'r, Alcantara koja bilan ishlangan. Xudo xolisi, yana yangi proyektni kutamiz akamizdan. Rahmat aka. Bitta klass bilan qo'llab olasizlar. Salomat bo'linglar.